Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Mana bu videoni ko'rib, juda ham ta'sirlanib ketdim. Ushbu videoda bu bola dadasini uryaptimi yo amakisinimi, bu haqda aniq ma'lumot yo'q menda. Shuning uchun mana shu voqeani, ana shu bo'lgan voqeani sizga aytib berishni lozim topdim. Munazir. Otasiga oq bo'lgan Munazir. Bu Munazirning qissasi arablarning ichida juda ham mashhur. Otasiga yaxshi muomala qilmas edi bu farzand. Ota kunlarning birida o'g'liga nasihat qildi. Bolam Allohdan qo'rqgin. Bu noto'g'ri ishlaringni tashlagin. Shunda bu oqpadar nima qildi? Qo'lini ko'tardida otasini bir shapaloq urdi. Ota yerga yiqildi. Shu urgan qo'lini tarbiya qilgan, yedirib, ichirib, katta qilib qo'ygan kim edi? Shu otamidi? Do'stlar, ko'zimizni kattaroq ochishimiz kerak. Ota g'azabga to'ldi. Shaharni tashlab chiqib ketdi. Makka mukarramaga safar qildi. To'g'ri Makkaga bordi. Yetib Ka'batullohning kisvasiga osilib duo qildi. Parvardigor, o'g'lim Munazirdan meni haqqimni olib ber. Endi otani haqqi nima? Nima? Farzand oq bo'ldi. Endi jazosini olish kerak shu dunyoda. Ko'p gunohlar bor, banda qiladi, jazosi albatta bo'ladi. Albatta oxiratda jazosi bo'ladi. Ammo ayrim gunohlar bor, oxiratda ham olinadi, dunyoni o'zida ham olinadi. Shundan bittasi birovga qilingan zulm, ikkinchisi esa oqpadar bo'lishlik. Ota-onasiga oq bo'lgan odamni dunyoda xor bo'lishlikka shubha yo'q. Xuddi 2 kara 2 ni to'rligiga shubha bo'lmagandek. Ka'bani oldida Munazirning otasi bolasini qarg'ab duo qildi. Parvardigor, Munazirdan meni haqqimni olib ber. Ota-ona norozi bo'lib duo qilarkan farzandini. Duosi albatta ijobat bo'ladi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Munazir yiqilib tushdi. Yiqilib tushgandan keyin yarmi shol bo'lib qoldi. Mana shunaqa gaplar. Xullas, ushbu videoni ko'rib juda ham ta'sirlanib ketdim. Otasiga qo'l ko'tarish uchun qanchalik ilmsiz, bilimsiz bir ahmoq, bir tentak, bir aytaman desam gap ko'p, ayta olmayman. Xullas, o'z fikringizni kommentda qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Obuna bo'lishni unutmang. Sifatli kontentlar olishimiz uchun o'z hissangizni qo'shing. Qizg'anmay, 1000 so'm, 2000, 3000 so'm bo'lsa ham mayli. Kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.